Birday hammaga ma'qul bo'ladigan, hamma klientlarimizga birday yoqadigan скумбрия, легендарный скумбрия balig'imizni, ayniqsa kartoshka, piyozlar bilan o'tirib yesanglar. Endi bizada do'kondamiz, hozir unaqa sharoit yo'q, lekin atayin mazasini ko'ryapsizlar. Скумбрия mizda xola 180 mingdan kilosi. Сразу narxini aytib ketyapman, 180 000 kilosi. Ha, bir kilosi. Qani, qaranglar buni. Mana bu go'shtini qaranglar. Voy voy, oppoqqina go'shtli, сочный bo'ladi. Bismillah. Bitta yeysizlar, har hafta oladigan menyularga bir kuniga shunaqa рыбный dan qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Toza Norvegiyadan keladi, okeanni balig'i. Mazasi zo'r lekin. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tirs tirs lak bosib beshagan kelib turinglar. Xayr.